Xo'sh, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Fayzi va biz bugun umuman ajoyib bo'lmagan video olamiz. Xullas, men YouTube'ni tark etmoqchiman. Da. Xuddi shunaqa. Menimcha yetib keldik-ov. Bo'ldi. Shu bilan tugadi. Buning o'ziga yarasha sabablari bor do'stlar. Men hozirda yoki ishlashim kerak, yoki o'qishim kerak, yoki YouTube'ga video olishim kerak bo'lib qolyapti. Uchalasini birdaniga olib ketish bu judayam qiyin narsa. Shuning uchun bittasidan voz kechishga to'g'ri keladi. Afsuski shunday do'stlar. Xafa bo'lmanglar, bilaman baribir xafa bo'lmaysizlar. Bu hech narsa emas. Hozir meni tushunmasliklaring mumkin, lekin meni yoshimga yetganlaringda buni tushunib olasizlar qanaqaligini. Afsuski bu rost. Shunday qilishga majburman to'g'risi. Biz uje qarib qoldik-da do'stlar. Endi yoshroq, bizdan ko'ra imkoniyati ko'proq YouTuberlarga yo'l ochib beramiz, ularga imkon beramiz. Xullas, ularga omad, sizlarga esa rahmat. Shuncha payt meni poddershka qilganlaring uchun. Ketkizgan vaqtlaringga rozi bo'linglar va hammaga rahmat do'stlar. Xullas, menimcha endi bu kanalga boshqa qaytib kelmayman. Shu bilan hammasi tugadi. Sizlar bilan Fayzi bo'ldi. Hammaga xayr emas. Ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'ling.